Assalomu alaykum barchaga, aka-ukalarimizga, musofirda yurgan va mashinada yurgan do'stlarga. Sizlarga bugun bir informatsiyani yetkazib qo'ymoqchiman. Bugun mana bizni boshimizdan o'tdi bu narsa. Kuryer va taksida yurgan akalar diqqat bilan eshitinglar bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Tak, hammamiz bilasizlar, zapravkaga kiramiz. Ayniqsa taksida kuryerda yurgan ishlab akalar, ukalar juda ham ko'p soat vaqt ishlaydi. Yandex yurganlar, boshqa kompaniyalarda ishlab yurganlar taksiga. Xullas 11 soat, 16 soat deb yuradida hammamiz soat. Rossiyada pul topaman deb, oilamni, bolamni chaqamiz deb. Uje Yandex ham oxirgi mahalda 15 soatdan keyin yoki 14 soatdan keyin sizni profilni quplaydigan bo'lib qolgan. Uje paraspayt deb boshqa zakaz ololmaysiz. Xullas, mana bugungi beradigan informatsiyam juda ko'pchilikka foydasi tegadi degan umiddaman. Shu rolikka like bosib, imkon qadar tarqatib olishlaringizni iltimos qilardim. Rossiya Federatsiyasining ichida ofitsialni zapravkalar bor. Hamma biladigan Lukoil, Nefti Magistral, eng rivojlanayotgani hozir i Gazprom Neft. Yana Rosneft bor, boshqalar bor. Xullas, men bugun nima demoqchiman? Men bugun o'sha juda ham charchagan holatimda Gazprom Neftga kirdim. Pulni to'ladim kassaga. To'lagandan keyin qaytib chiqib, uje xayolda yo'q yurib boraman. Itogo nima bo'ldi? Itogosi, ana u pistoleti kolonkamda uje 3 metr yurgandan keyin uzilib tushdi. Menajer yugurib chiqdi-da, mani holatimda bo'layotgan narsani aytaman. Akkuratna bo'lmaysanmi? Nimaga unaqa yurasan? Pistolet turibdi-ku, ko'rmaysanmi dedi. Obichna Gazprom neftda ishchilari bo'ladi. Endi shu bizani miyaga kirib qolgan. Ular zapravka qilib olib qo'yadi deb xayolda uje kirganmiz-da. Xullas pistoletni uzib yubordim men. Bu holatda nima qilish kerak? Rus tilini bilmagan yoki qonundan tushunchasi bo'lmagan aka-ukalarimizga ogohlantirmoqchiman. Bu paytda siz hech qanday bir o'zingizni qo'rquvga solmasdan chiroyli iltimos qilib, tam kechirasiz, men bilmay qolibman yoki charchagandim. Shunaqa tarzda o'sha xodimlar bilan kelishsangiz bo'ladi. Faqat og'zaki kelishib turib, siz hech qachon ketib yormang u yerdan. Sizga eng qimmatli maslahatim hozir bugungi videoda aytib o'tadigan, sizlar tilxat yozasizlar. O'sha kimni nomida bo'lsa, o'sha proyekt yoki sizga kim obrashenie qilgan bo'lsa, o'shaning ism familiyasiga qaq zayvleniye deb iltimosnoma kirgizasizlar-da, yozib, ikkovlar birgalikda, demak, ism familiya, otchество va qaysi kun, qaysi soatda kirgansizlar, mana shu narsani qog'ozga kirgizib qo'yasizlar. Agar mana shu narsani qilmasanglar, ularni og'zaki gapiga yoki urushib ketaveradigan bo'lsanglar, sizlarni avtomashinalar birinchidan rozikaga chiqadi, ikkinchidan o'sha kundagi kim zarulyon bo'lgan bo'lsa, sudga chaqirtiriladi-da, pravez решение прав 1,5 yilga ketasiz yoki 15 sutkaga qamalasiz. Bu qonunda kirgizilgan narsa, bu qonunda bor. Xo'p, agar siz taksida, mashinasida yurgan bo'lsangiz ham, baribir sizni polibomni topishadi, rozikaga berishadi. Rossiya fuqarosini, chastni odamni mashinasini minib yurgan bo'lsangiz, agar zarulyon siz bo'lsangiz, to'yiz O'zbekiston fuqarosimi yo Tojikistonmi, Qirg'izistonmi, o'sha avtomashinani egasiga juda ham katta shtraf bo'ladi. Bu sanksiyonli shtraf bo'ladi. O'shaning uchun bu holatda sizga nima bo'ladi? Agar ofitsialni bo'lsa, hamma yo'q ofitsialni qilish kerak bo'lsa, kak avariya hisoblanadi. Siz GAIni chaqirasiz yoki ular yo sizni chaqirasiz GAIni. GAIni chaqirganingizdan keyin sizga aforma chiqiladi. Buni strahovkangiz to'lab beradi. Hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q. Как ДТП bo'ldi deb vinovat qilib siz yozib qo'yadi nimaga? A bular sizni страховой polisingizdan pulini oladi. Agar siz bir shlyankasiga yoki bir o'sha pistoletiga
jabr ko'rsatgan bo'lsangiz, u uni o'sha strahovkangiz to'lab beradi. O'shuning uchun do'stlar, aka-ukalar, bunaqa vaziyatga tushsanglar, qo'rqmanglar. Glavniysi dokumentlar, hujjatlar joyida bo'lsin, i mashinani hujjati ham joyida bo'lsin xolos. Agar joyida bo'lmasa, siz zayevleniya yozib, ikkovingiz bir-biringiz bilan biz kelishdik, mana hammasi yaxshi. Mandan misol bugun bu shu hodisa bo'ldi. Hech qanday bir pul olgani yo'q. Men o'zim ko'nglimdan chiqarib bermoqchi ham bo'ldim, ammo olishmadi. Yaxshi xodimlarga uchrabmanman. Ular aytdiki, tushunamiz kuryerlarni, juda ko'p charchaydi. Dam olishga vaqti bo'lmaydi yoki taksilarda. Men ham xo'p dedim, rahmat dedim, sog' bo'linglar dedim. Kechirim so'rab, zayevleniya yozib, bizlar rasmga oldim, men qog'ozni ularga tashlab chiqdim. Do'stlar, agar kimda-kim tushunmagan bo'lsa, bu ma'lumotga bemalol misol YouTube kanalimda telefon raqamim bor, qo'yilgan WhatsApp bor, WhatsAppdan yozinglar, shu hodisaga tushganlar, hech qachon qo'rqmanglar. Va bir nimani aytamanki, ana shu bir-biringiz bilan zayevleniya bilan yoki gaydi chaqirasiz, ikkita yo'l bor sizda, boshqa yo'l yo'q. Agar ketib olsangiz, sizni ruskaga berishga haqqi bor. I beradi ham, obligatsiyani. U bermaydi, ishonsa qila olmaydi, topa olmaydi demanglar. Bu juda qattiq narsa bu. Barchaga musofirlarga salomatlik tilaymiz. Charchamanglar. Xayr.